Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körümeller. İstiklal kündülü haberlerini görüşünün kızın karşılığımız. Mən Erşidin İdikot. Tövende vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya kün tertibiyle alakadar mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Kanı dıktınlar ekranımızı bulsun. Xtay'nın zor bir türküm şirketleri mecburi emgek ceza tizilmeki yekirgüzüldü. Amerika hükümeti 22 noyabr yana 29 Xitoy şirketini mecburi emgek tizimikiga kirgizganligini e'lon qilgan bo'lib, bu Uyg'ur mecburi emgekini cheklash qonuni yo'lga qo'yilgandan buyon Sharqiy Turkistondagi mecburi emgekka chetishliq shirketlar qora tizimikining eng zo'r ko'lamda kengaytilishi hisoblanadigan. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, hozirga qadar jazo tizimikiga kirgizilgan Xitoy shirketlari 100dan oshgan bo'lib, yangidan qo'shilgan 29 Xitoy shirketiga qaratilgan import cheklamasi 25 noyabrdan boshlab ijro qilindi ekan. Mazkur shirketlarning mahsulotlarining Amerika bozoriga kirishi cheklandi ekan. Bu Biden hukumatining vazifa muddati ichida aloqador qonunni eng oxirgi qitim ijro qilish harakati bo'lishi mumkin ekan. Wall kuchisi gazetidan ko'rsatilishicha, yangidan jazo tizimikiga kirgizilgan Xitoy shirketlarining ko'pincisi dehqonchilik bilan munosabatli shirketlar bo'lib, alyumin, litiy va boshqa metallarni qizish, tovlash bilan munosabatli shirketlar ham bor ekan. Amerika Davlat Bexatarlik ministri Alejandro Mayorkas bu vaqtda to'xtalib, ba'zi organlarning insoniy huquq dafsanchiligidagi mas'ullarni surishtirish bizning muhim vazifamiz, ammo hozirgida qattiq bo'lib baxmagan degan. Amerika Tamojina va Chegara boshqarish idorasining sonliq ma'lumotlariga asoslanganda, Uyg'ur majburiy emgakini cheklash qonuni 2022 yil 6 oyda rasmiy ijro qilinishga boshlangandan tortib, bu yil 1 noyabrgacha taxminan 36.6 milliard Amerika dollari qiymatidagi import mol Amerika Tamojinasida tutib qilingan yoki qisqa muddat tutib turilgan. Xitoyning yangi taklifi Bermuda talash-tortish qo'zg'adi. Xitoyning Xitoy Birma birlashma bexatarlik shirkati qurish taklifi Bermuda kuchlik talash-tortish qo'zg'adi. Amerika ovozining 21 noyabr xabar qilishicha, Xitoyning yaqinda Birmaning harbiy hukumatı bilan birlashma bexatarlik shirkati qurish taklifi o'tirg'a qo'yishi Birmadagi ommaviy tashkilotlar va mutaxassislarning kuchlik tanqidiga uchirgan. Ular Xitoyning bu harakati davlatning egli huquqiga daxl ta'rif qildi deb qargan, hamda buning harbiy hukumatning bexatarlikka kafolatlik qilolmaydiganligini ko'rsatib berganligini ta'kidlashgan. Birma gazetining 8 noyabrdagi bir xabariga asoslanganda, Birma harbiy hukumatı 22 oktyabr 13 kishilik komitet qurib, Xitoyning taklifini ko'zdan kechirgan, hamda birlashma bexatarlik shirkati masalasi haqida tushunish aslatmasi tayyorlagan. Bu jarayonda bu komitet qurol va bexatarlik aslahalarini import qilish qatorliq tushunish aslatmasi loyihasining ashyo oborotini baholab chiqqan. Shuning bilan bir vaqtda bu planning Birmaning egli huquqi va bexatarlikiga ziyon yetkazmasligiga kafolatlik qildiganligini da'vo qilgan. Birma kuzatuvchilarining qarashicha, bu taklif 18 oktyabr Mandalayda turishliq Xitoy konsulxonasi bomba hujumiga uchrgandan keyin o'tirg'a qo'yilgan bo'lishi mumkin ekan. Bu masala Xitoyning Birmaning muqimsiz siyosiy muhitda davom qilayotgan bir paytda mablag' silishidan andisha qilayotganligini bildirdi ekan. Ismini oshkorlashni xolmagan bir birmalik mutaxassis Xitoyning Birmadagi eng muhim ish bir balvoq bir yo'l tashabbusining muqimligiga kafolatlik qilishidir. Harbiy hukumatning inqilobiy kontrol qilolmasligi Xitoyni boshqa tadbirlarni qo'llanishga majbur qildi degan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Xitoy-Birma iqtisodiy koridori qarmog'idagi neft, tabiiy gaz turba yo'li o'z ichiga olgan qurilish turlari o'qituvchilar 2021 yili xalq mudofaa urushi e'lon qilgandan buyon kunsiri kuchayotgan og'ir tahdidga duch kelgan. Xitoylar iqtisodning chekinishi sababli chet elga qichishni planlamoqda. Xitoy iqtisodining chekinishi va ishsizlik nisbatining o'rishi sababli Xitoyda xizmat tipishdan umidini uzgan Xitoy yoshlari chet elga qichishni planlamoqda ekan. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, o'qish bitirgan Xitoy yoshlari o'z kasbiga mos keladigan xizmat topolmayotgan bo'lib, boshqa turdagi xizmatlarga o'rilishi tiximi qiyin ekan. Bu sababli ba'zilari tomoq yetkazish xizmatini qilishga majbur bo'lgan. Xitoy yoshlari xizmat tepishning ta'siri sababidan chet elga qichish fursati haqida izlanishga boshlagan. Navbatda Xitoy iqtisodiy davomliq nachalashgan bo'lib, yoshlarning ishsizlik nisbati yanada yuqori ekan. Xitoyning bu vaqtdagi rasmiy soliq ma'lumotlarida ko'rsatilishicha, garchi oldingi oyda yoshlarning ishsizlik nisbati sal tuvalligan bo'lsa-mu, ammo uda 4 oy 17% dan yuqori bo'lgan.
Xitay Ma'arif Ministrligi bilan Adam kuchi boyligi va ijtimoiy kafolat ministrligining e'lon qilishicha, kelar yili oliy maktabni bitirdigan o'quvchilarning soni 12 million 222 mingga yetib, yangi rekord yaratilgan bo'lib, bu yilga solishtirganda 430 ming odam ko'p ekan. Bu ahvol xizmat bilan ta'minlash bozoriga tixmi zo'r bisim ilib keldi ekan. Nurg'un Xitoy mutaxassislar yoshlarning chiqish yo'li tepish uchun Xitoydan ayrilishining eng yaxshi tanlash ekanligini e'tirof qilgan. Angliyaning harbiy qo'mondoni Rossiyani ogohlantirdi. Angliya armiyasi qo'mondonlik shtabining muavin boshqa Rob Magovan ogohlantirish berib, agar Rossiya Sharqiy Yevropaga tajovuz qilsa, o'zlarining u yerda Rossiyani kutib olganligini aytdi. Angliya davlat mudofaa vaziri Jon Heli va Angliya armiyasi qo'mondonlik shtabining muavin boshqa leytenant general Rob Magovan parlament mudofaa komitetining savollariga javob bergan. Mudofaa vaziri Jon Heli avom palatasi va avom palatasining a'zolariga Ukrainadagi o'zgarishlar haqida ikki qitim doklad berilganligini, Rossiyaning 10 mingga yaqin Shimoliy Koreya askarini Ukrainaga qarshi oldingi safga avatganligini qayd qilgan. U Rossiyaning yadro tahdidiga qarshi davlat mudofaa hamjihatini davlat kirimining 2.5% ga yetkazishning muhimligini ta'kidlab, Angliya NATO'ning sharqiy tarafiga bir tuman askar o'rinlashtirib, mavjudligini saqlab qola olamdi degan savolga yopiq yig'inda javob berdiganligini aytgan. Magovanmi bu savolga javob berib, mudofaa vazirining bu masala to'g'risida usti yopiq yig'in talab qilganligini nazarda tutgan holda shundoq javob beralayman. Agar bugun kechda urush qilish talab qilinsa, Angliya armiyasi bugun kechda urush qiladi. Agar ruslar bugun kechda Sharqiy Yevropaga tajovuz qilishga boshlasa, biz ular bilan jangda ko'rishimiz. Biz hozir shu yerda, ya'ni Estoniyada degan. Isroiliya Beyrut shahar markazini bombardimon qildi. Isroiliya armiyasi Livanning poytaxti Beyrut shahar markazini bombardimon qildi. Isroiliya armiyasining Livanning poytaxti Beyrut shahar markazidagi bir binoni bombardimon qilishi natijasida dastlabki aniqlashlarga qaraganda 4 kishi hayotidan ayrilgan, 23 kishi yaralangan. Isroiliya urush aeroplanlari atgan 5 boshqarilgan bombaning zarbasida Beyrut shahar markazidagi Albasta rayoniga joylashgan 8 qavatli bino butunlay vayron bo'lgan. Keyni-keynidan yuz bergan kuchli portlash ovozlari butun shahardan anglangan. Livan Sahiya ministrligining bildirishicha, bombardimon natijasida 4 kishi hayotidan ayrilgan, 23 kishi yaralangan. Egilnishcha, Isroiliya bu hujumni hech qanday oldin ogohlantirish bermay qo'zg'agan bo'lib, navbatda izlash-qutqizish xizmatlari davomlashmoqda ekan. Hurmatli ko'rimlar, bugungi xabarimiz mushu yerda ayoqlashdi. Ko'rganingizga rahmat. Ertangi programmada ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Allohga amonat.